Mana bu журабчик красный. Bu muskat мясистый mana shu. Bu hozir endi bunga men hayron qolyapman. Bu muskat мясистыйga o'xshaydi bu ham. Endi ratatuylar qatoriga ekkanman. Bu ratatuy, mana kober. Endi mana bunisi. Bu ham muskat мясистыйga o'xshaydi. Muskat мясистый bo'lsa, Allohga shukr. Hamma 6 ta o'sha palichka ko'kargan bo'ladi golubdan keyin. Hozir ko'ramiz, pauzaga qo'yaman. Xo'p, mana bu eslab qolinglar bargini. Bu ratatuy. Keyin mana bu. Mana shu muskat мясистый deb ikkalasini. Hozir u hovliga ekib qo'yganmiz, Aktyubinskiyda ko'karganda ko'rsataman. Mana shu muskat мясистый. Mana shu. Yonida журабчик красный. Bargini farqini ko'ryapsizlar. Bu журабчик красный. Mana bu muskat мясистый mana. Dalani ichidagi ham xuddi shundan. Mana shu yerda ichidagi.